Havo tozalagich olishga ehtiyojingiz bor, biroq pulingiz kamlik qilyaptimi? Endi havo tozalagichlarga boj undirilmaydi. Shuningdek, tabiiy changlanish kuchaygan paytda sanoat korxonalari, transport, issiqlik ta'minoti va boshqa sohalarda cheklovlarni joriy qilish, transport vositalari harakatini cheklash va boshqa vakolatlar berildi. Jismoniy va yuridik shaxslar o'zaro egalik qilib turgan yer maydoni hududidagi dov-daraxtlarni sug'orish maqsadida ichimlik suvidan foydalanish vaqtiga qo'yilgan cheklov bahor va yoz fasllarida bekor qilinadi. 3 oy muddatda poytaxtning 4 ta yo'nalishida kamida 3 tadan sun'iy ko'l va suv havzalari tashkil etiladi. Bundan tashqari Toshkent shahridagi favvoralar soni ham kamida 2 barobarga ko'paytiriladi. Energetika vazirligi bir hafta muddatda Toshkent shahri va unga tutash bo'lgan hududlardagi barcha issiqxona obyektlariga tabiiy gaz yetkazib berish bo'yicha shartnomalar tuzilishini tashkil etadi va uzluksiz tabiiy gaz yetkazib berilishini ta'minlaydi. Yuqoridagi chora-tadbirlardan tashqari har birimiz o'zimiz va oila a'zolarimizning salomatligini saqlash maqsadida himoya niqoblaridan foydalanishimiz shart, chunki chang havo tarkibidagi nano zarrachalar xotiraning pasayishiga ham olib keladi. Bundan tashqari tomorqalarga to'g'ri tanlangan daraxtlarni ekish ham havoning tozalanishiga yordam beradi.